Şavkat Miromonovich Mirziyoyev nam omadini bersin, qadamlar qutlug bo'lsin. Birlashib, bir mush bo'lib iqtisodiyotimizni tortish nuqtai nazaridan harakatini ta'minlasak, natija bo'ladi. Mahalla raisi prezident bilan xalqni orasidagi ko'prik. Hokimiyat tizimi kim uchun kerak? Mahalla uchun kerak. Davlat kim uchun kerak? Xalq uchun. Mahalla kimni vakili? Xalq. Mahallani imkoniyatlarini hammasini iqtisodiy provort maqsadga yo'naltirib, u yerdagi yashash turmush darajasini, xizmat sohasidagi turlarini ko'paytirib, odamlarni rozi qilish kerak. Har bir davlatda yakka yagona bittagina mezon bor, xalqini rozi qilish. Yakka yagona bitta mezon bor, xalqi bilan hamnafas bo'lib harakat qilsak, natijalarga erishamiz.